To'ylar muborak. Ey yor jonim ey. Ey, To'ylar Jimmy. muborak. Jinnimisiz? Ha? Esiz joyidami? Oy. Hozir u bu kim ko'rib qolsa? Oy, ko'rishsa ko'raversin. Soat kechki roppa-rosa 10 bo'lgan. Ertaga sen oldingi kunduzi 2 da keladigan bo'lsam, 16 soat bor hali. Men seni sog'inaman, jonim. Voy, sizga rosa qiyin bo'pti-da. Bir narsa berib ketishim kerak edi. O'shani Ha, shunaqami? Hozir chaqiraman. Yo'q, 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 shart emas, shart emas, dada. Hozir, hozir. Gunafsha! Ay, ovora bo'lmang. Gunafsha! Oynadan chiqaman, yordam berib yuboring. O, ke, ke, Bo'ling, tez ke. Tezroq qarashib yuboring. Qaysi biri? Bunisimi, unisimi? Unisi, yo'q, bunisi. Yo'q, bunisi. Eng qizig'i, men uylanayotganimda hammasi xursand. Nimaga? Endi ha deb choyxonaga boramiz, u yoqqa boramiz, bu yoqqa boramiz deb quloq miyamni yeyishmaydi. Ha, aytgancha, og'aynilarim nima deydi bilasanmi? Men uylanganimdan keyin xotinimdan qo'rqib uyda o'tirar ekanman. Ha, do'stlaringiz to'g'ri aytibdi. Nima? Bu bilan nima demoqchisan?